Kamanda shop o'ynaymizmi yoki futbol o'ynaymiz? Kamanda. Kamanda shop. Adashamiz, adashamiz. Nima demak, qarama, qarama, qarama. Yes! Ha, pishirlading sen. Dushesta, dushesta o'ynaymiz, dushesta. Ular 3 kishiga yutqizamiz. Ish qilsam bo'lar ekan. Ikkita dushesta olib bersam bo'lmaydimi? Oldingi qaro ozgina yana qo'shiladi. Ya, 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 vali menga mumkin emas, men prosta doktor aytganda, senga boshqa taklifim bor. Bu mambo, bilmiyina hamma videosida chiqadigan dili shokolad u. Rozimizmi? Sizlar rozimisiz? Hozirlar, hozirlar. Delis, maza qilmaysiz. Maza qilmaysiz. Jangchilar, olg'a! Mana olaylik. I've been looking. Voy. Voy, uzr. Ey, chiqsa o'tayman, shahar aylantirib kelaman. Xo'p. Hello. Tush. Voy, tush.